11 ноябрь күні Амудария тұманында Өзбекстан кәсәба үйшмәләре күні мұнасабаты білән тұмандағы кәсәба үйшмәләре тәшкілатлары томандан байрам тәдбірі тәшкіл етілді. Кәсәба үйшмәләре инсан қадыр үчін деп номланген ва тұман маданият болмыда болып өткен мазкур тәдбірді Өзбекстан кәсәба үйшмәләре федерациясының Қарақалпақстан кеңеші тәшкілі ішлер болым мүдірі Гүлнара Илмұратова, кеңеш етекчі мұтахасисі Мақсет Турханов, тұман хакім орынбасары Махмуд Шерметов, тұман тармақ кәсәба үйшмә тәшкілатлары reisleri, fahriler, tuman hokimligi mas'ullari hamda sektorlar rahbarlari, korxona tashkilotlari mutasaddilari ishtirok etishdi. Sözge çıkanlar Senat'ta 2020 yıl 20 noyabrda maqullanıp, Prezident tomonidan mazkur yıl 23 noyabrda imzolangan Özbekiston kasaba uyushmalari kunini belgilash to'g'risidagi Özbekiston Respublikasi qonuniga ko'ra 11 noyabr kasaba uyushmalari kuni deb belgilanganini ham aytib o'tishdi. Bu yangilikning yurtimizdagi yarim milliondan ortiq kasaba uyushmalari a'zolari tomonidan katta mamnuniyat bilan kutib olingani, davlatimiz rahbarining kasaba uyushmalariga bo'lgan e'tibori natijasida 2 yildan buyon mamlakatimizda 11 noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni sifatida keng nishonlanib kelinayotganini e'tirof etishdi. Qolaversa, joriy yilda prezidentimiz tashabbusi bilan 11 noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kunini umumxalq bayrami sifatida dam olish kuni deb e'lon qilish taklif qilindi. Yurtimizda inson qadri uchun amalga oshirilayotgan ulkan va tizimli ishlar davlatimiz va jamiyatimizni taraqqiyotning mutlaqo yangi bosqichiga olib chiqqanligi, yangi O'zbekistonning bu borada yutuqlari va qo'lga kiritayotgan natijalari bugun xalqaro miqyosda ham tan olinib, yuksak e'tiroflarga sazovor bo'layotganini alohida ta'kidlandi. Tadbirda bayram munosabati bilan ishchi xodimlarning ijtimoiy, iqtisodiy huquq va manfaatlarini himoya qilish, ular uchun munosib mehnat sharoitlarini yaratib berilishida, kasaba uyushmasi tuman bo'linmasi tizimida o'zining ko'p yillik mehnati bilan uyushma faoliyatini rivojlantirishga qo'shib kelayotgan hissasi uchun 10 nafar nafaqadagi kasaba uyushma raislari, 10 nafar faol boshlang'ich kasaba uyushma raislariga tashakkurnomalar va sovg'alar topshirildi. Shuningdek, tumanda umumta'lim maktablarida o'quvchilar o'rtasida O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni munosabati bilan tashkil etilib o'tkazilgan yosh kitobxon tanlovida g'olib bo'lgan va faol qatnashgan 84 nafar o'quvchilar faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Ularga kasaba uyushmasining tuman bo'linmasi tomonidan kitoblar ham sovg'a qilindi. Bayram tadbirida tuman madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan konsert dasturi namoyish etilib, barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etildi. Shifokorlik jasorat. Bu kasb fidoylikni, qalb va fikr sofligini taqozo etadi. Uning mehnati eng bebaho va xayrli mehnatdir. Chunki shifokor odamlarning sog'lig'ini saqlashi yoki qayta tiklash orqali ularni jamiyatga qayta inom etadi. Hayotining eng tahlikali, eng xavfli onlardan hayotga qaytayotganlarni, dunyoga o'zgacha nigoh bilan boqayotganlarni Amudaryo tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasi jonlantirish bo'limida har kuni uchratish mumkin. Bo'lim 6 o'ringa mo'ljallangan bo'lsa-da, bu yerda sharoit taqozosiga ko'ra ba'zan 10 nafargacha bemorlarga shoshilinch yordam beriladi. Turli baxtsiz hodisalar, avtohalokatlar, surunkali kasalliklar xuruji, infarkt, insult ro'y berganda og'ir ahvolga tushganlarga shoshilinch yordam shifoxonasining jonlantirish bo'limida tezkor va sifatli tibbiy yordam ko'rsatilganligi tufayli hayotga qaytayotganlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Ana shunday quvonarli natijalar qo'lga kiritilishida bo'lim reanimatsiya patolog anesteziolog shifokori o'z kasbining fidoisi Ikrom Saraboyevning ham munosib hissasi bor. U o'rta maktabni tugatganidan so'ng Toshkent tibbiyot institutining Nukus filialiga o'qishga kirdi va muvaffaqiyatli bitirib chiqdi. 1997-1998 yillarda Nukus shahridagi Respublika shifoxonasida internatura o'tadi va oliy toifali, malakali shifokorlardan yo'l-yo'riq maslahatlar olib tajribasi oshdi. Keyinchalik tuman tibbiyot birlashmasining salomatlik markazi shifokori bo'ldi. 2011 yildan shu kungacha shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasining jonlantirish bo'limida reanimatolog anesteziolog bo'lib ishlamoqda. 2015 yil tez tibbiy yordam bo'limi reanimobil brigadasida ham navbatchi shifokor. Ushbu brigada eng og'ir ahvoldagi bemorlar chaqiruviga yo'naltiriladi. Shunday damlarda murojaat qilingandan tibbiy brigada yetib borguncha bo'lgan vaqt oralig'ini oltin vaqt deyishadi shifokorlar. Hayoti qil ustida
ustida turgan insonga tez yetib borish, tezkor sifatli tibbiy yordam berish qancha-qancha insonlarning hayoti saqlab qolinishiga sabab bo'ladi. Bunda albatta shifokorning kasbiy mahorati ham muhim. Ikrom Sariboyev va Nigora Erimbetovalarning farzandlari ham voyaga yetib, hayotda o'z yo'nalishlarini tanlab olishgan. Shaxsot bo'lg'usi arxitektor, bu yil oxirgi bosqich talabasi, Islombek veterinar bo'lib ishlamoqda. Shoira Nukus Davlat pedagogika instituti talabasi, Ilhom 11 sınıf o'quvchisi. O'z qo'rg'oning, oilang, hayotingni davom ettiruvchilaring bo'lsa, kimlargadir kerakligingni his qilib yashasang, xizmatingdan odamlar minnatdor bo'lsa, bu ulkan baxt. Ikrom Sariboyev ana shunday martabaga erishgan shifokor. Uni kasb bayrami bilan qutlab, kelgusi ishlarida ham muvaffaqiyatlar tilaymiz. Prezidentning 2022 yil 25 oktyabrdagi mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida mamlakatimiz hududini obod qilish, qishloq va mahallalarda infratuzilma bilan bog'liq eng dolzarb masalalarni tizimli hal qilish, ichimlik suvi, elektr energiyasi va gaz ta'minotini, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat, sport va boshqa infratuzilma obyektlarini yaxshilash, shu asosda aholi turmush farovonligini oshirish ko'zda tutilgan. Qarorga muvofiq Amudaryo tumani hududida ham ko'plab ichki yo'llarni ta'mirlash, gaz, elektr ta'minotini, infratuzilma obyektlarini yaxshilash borasida amalga oshiriladigan ishlar belgilab olindi. 12 noyabr kuni 55 sonli maktabda ushbu masalalarni aholiga tushuntirishga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev, tuman hokimligining sanoat, yirik qurilish, kommunikatsiya, kommunal xo'jaligi va obodonlashtirish masalalari bo'yicha majmua boshlig'i Nodirbek Kamolov, Gulzor Oybek nomli mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, hokim yordamchilari va faollari ishtirok etdilar. Yig'ilishda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev aholiga prezidentning yuqoridagi qayd etilgan qaroriga muvofiq tumanda amalga oshirilishi belgilangan ko'lamdor ishlar haqida ma'lumotlar berdi. Ta'kidlanishicha, tuman bo'yicha jami 19 ta ovul yoki mahalla hududidagi umumiy uzunligi 50.4 kilometr bo'lgan ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 12 milliard 517 million so'm mablag' ajratilgan. Jumladan 482 million so'mga 5 ton mahallasi hududidagi 2.1 kilometr, 757 million so'mga Daryoboy mahallasi hududidagi 3.3 kilometr, 1 milliard 440 million so'mga Oybek nomli mahalla hududidagi 6.3 kilometr, 207 million so'mga Arnaboy mahallasi hududidagi 0.9 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash rejalashtirilmoqda. Bundan tashqari dastur doirasida 1 milliard 7 million so'm evaziga Beshovul mahallasi hududidagi 4.4 kilometr, 1 milliard 253 million so'm evaziga Bo'zsolma mahallasi hududidagi 5.4 kilometr, 1 milliard 260 million so'mga Dorman ovuli hududidagi 5.5 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash ko'zda tutilmoqda. Yuqoridagi qarorga asosan ishlab chiqilgan mahallalar infratuzilmasini rivojlantirish dasturi doirasida tumanning Jumuraul mahallasi hududidagi 0.8 kilometr ichki yo'llar 184 million so'm, O'rtaqala ovuli hududidagi 0.9 kilometr ichki yo'llar 199 million so'm, Oqoltin ovuli hududidagi 0.8 kilometr ichki yo'llar 191 million so'm, Bo'ziyob ovuli hududidagi 2.4 kilometr ichki yo'llar esa 560 million so'm evaziga rekonstruksiya qilinadi. Shuningdek, Beruniy mahallasi hududidagi 0.6 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 510 million so'm, Bo'ston mahallasi hududidagi 4.9 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 1 milliard 118 million so'm, Qilchboy ovuli hududidagi 2.4 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 557 million so'm, Do'stlik mahallasi hududidagi 2.5 kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 572 million so'm yo'naltirilmoqda. Dastur doirasida Mang'it shahrining Gulzor mahallasi hududidagi 5.2 kilometr, Navoiy mahallasi hududidagi 0.9 kilometr, Durunki mahallasi hududidagi 0.4 kilometr va Boyovul mahallasi hududidagi 0.6 kilometr ichki yo'llarni ham ta'mirlash rejalashtirilgan. Ushbu 4 ta mahallalardagi ichki yo'llarni ta'mirlash uchun jami 2 milliard 791 million so'm mablag' ajratilgan. Yig'ilishda tuman hokimi o'rinbosari Nodirbek Kamolov ham belgilangan ichki yo'llarda qurilish ta'mirlash, infratuzilma obyektlarini yaxshilash borasida amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar haqida batafsil ma'lumotlar berdi. Yig'ilishda ishtirokchilar aholi turmush farovonligini oshirish maqsadida qabul qilingan qarordan juda mamnun bo'ldilar.
Mamlakatimizda alohida iqtidorga ega qobiliyatli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning qiziqish va intilishlarini rag'batlantirish maqsadida prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan 5 tashabbus olimpiadasi doirasida madaniyat, san'at, sport, kitobxonlik, axborot texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha turli xil tanlov va musobaqalar tashkil etilib, mazkur tadbirlarda millionlab yoshlar qamrab olinmoqda. Xususan joriy yilning aprel-iyun oylari davomida ilk marta o'tkazilgan 5 tashabbus olimpiadasida 6.2 million nafardan ortiq yoshlar ishtirok etib, 540 nafardan ziyod yoshlar turli tanlov va musobaqalarning g'oliblari bo'ldilar. Olimpiadaning 2-chi mavsumi ham yoshlarning faol ishtiroki bilan davom etdi. Joriy yilning 11 noyabr sanasida Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Amudaryo ixtisoslashtirilgan maktabida 5 tashabbus olimpiadasi 2-chi mavsumining tuman bosqichi g'oliblari va sovrindorlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Taqdirlash marosimida Amudaryo tumani hokimi Sultonboy Yo'ldashev 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilayotgan tanlovlar va sport musobaqalarining ahamiyati, yoshlar tarbiyasida tutgan o'rni haqida to'xtalib, olimpiadaning 2-chi mavsumi ham tumanda ko'tarinki ruhda o'tkazilganini, unda eng iqtidorli yoshlar ishtirok etishganini, yoshlarning ijtimoiy faolligi tobora oshib borayotganini qayd etdi. Aytish kerakki, Amudaryo tumanida ham 5 tashabbus olimpiadasida madaniyat, san'at, sport, kitobxonlik va axborot texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha o'z iqtidorlarini amalda namoyish etish istagidagi qobiliyatli, epchil, bilimdon va izlanuvchan yoshlar ishtirok etishmoqda. 5 ta bosqichda mahalla, sektor, tuman, hudud va respublika miqyosida amalga oshirilayotgan tadbirlarda sport, madaniy, ma'rifiy tadbirlarda faol ishtirok etib, tengdoshlari orasida eng kuchli, epchil, bilimdon, dunyoqarashi keng, o'z shaxsiy fikriga ega, izlanuvchan va tashabbuskor chaqqon ekanliklarini isbotlagan yoshlar dastlabki 3-ta bosqichda g'oliblikka erishib, olimpiadaning tuman bosqichida o'zaro kuch sinashdilar. Amudaryo tumanida mazkur olimpiadaning 2-chi mavsumi 3-ta bosqichi mahalla, sektor, tuman miqyosida jami 14 ta yo'nalish bo'yicha yuqori saviyada, qiziqarli taassurotlarga boy tarzda o'tkazilib, unda 35 ming nafardan ziyod yoshlar ishtirok etishdi. Ishtirokchi yoshlardan 430 nafari g'olib va sovrindorlar safidan joy oldilar. Tadbirda g'olib va sovrindor yoshlar tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev va sektorlar rahbarlari tomonidan 1-chi, 2-chi, 3-chi darajali diplomlar, esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi 3-chi bosqichida o'zlari tanlagan yo'nalishlari bo'yicha eng yuqori natijalarga erishgan g'olib ishtirokchilarga olimpiadaning 4-chi Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanmalar berildi. Mazkur musobaqalar yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ijtimoiy faolligini oshirish, ularni ilm-fan, sport, san'at, madaniyat, kitobxonlik, axborot texnologiyalari sohasiga oshno qilish kabi maqsadlarda jami 14 ta yo'nalish bo'yicha o'tkazilmoqda. Kelajagimiz egalarining bilim va salohiyatini rivojlantirish, dunyoqarashlarini kengaytirishga qaratilgan 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi tanlovlar va sport musobaqalari, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar millionlab yoshlarni bir ezgu maqsad, yangi O'zbekistonda yangicha fikrlash, istiqlolni yanada mustahkamlash yo'lida birlashtirgani bilan muhim ahamiyat kasb etmoqda. Mamlakatimiz tibbiyot sohasida xususiy sektorni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor va soha mutaxassislari uchun berilayotgan imtiyozlar tufayli xususiy klinikalar va laboratoriyalar soni kun sayin oshib bormoqda. Amudaryolik G'ayrat Tojiboyev ham mijozlarga namunali xizmat ko'rsatish, ayniqsa yosh bolalar o'rtasida ko'p uchraydigan quloq, tomoq, burun kasalliklarini erta aniqlash va oldini olish choralarini ko'rish maqsadida 2022 yilning aprel oyida Amumed kompleks xususiy klinikasini tashkil etdi va zamonaviy otolaringologiya xizmatini yo'lga qo'ydi. Xususiy klinika huzurida 2022 yilning avgust oyida klinik tashxis laboratoriya xizmati ham yo'lga qo'yildi. Endilikda Amudaryo tumani aholisi quloq, tomoq, burun kasalliklarini endoskopik usulda aniqlash maqsadida Nukus va Urganch shaharlariga qatnamaydigan bo'lishdi. Chunki G'ayratjon Tojiboyev rahbarligidagi Amumed kompleks xususiy klinikasida bemorlar uchun barcha sharoitlar mavjud. Klinikada bir vaqtning o'zida quloq, tomoq, burun kasalliklari endoskopik tekshiruvdan o'tkazilib, kasallikni erta aniqlash va sifatli davolash ishlari muvaffaqiyatli yo'lga qo'yilgan. Ayni paytda klinikada 5 nafar malakali xodim doimiy ish bilan ta'minlangan va mijozlar uchun zarur shart-sharoitlar yaratilgan. G'ayrat Tojiboyev o'rta maktabni tamomlab, Toshkent tibbiyot akademiyasi talabasi bo'ldi. 2004-2011 yillarda 7 yil davomida tibbiyot akademiyasi tahsilini olgan qahramonimiz nafaqat zamonaviy
balki xalq tabobatiga oid manbalar asosida o'z bilimini boyitdi. O'zi tanlagan yo'nalish otolaringologiya sohasini yanada puxta o'rganish maqsadida 2011-2014 yillar davomida Toshkent tibbiyot akademiyasining magistratura bo'limida tahsil olib, yuqori malakali otolaringolog magistr diplomini oldi. Dastlabki ish faoliyatini Amudaryo tuman tibbiyot birlashmasi huzuridagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada otolaringolog shifokor sifatida boshlagan G'ayrat Tojiboyev qisqa fursat ichida nafaqat hamkasblarining, balki xalqning ham ishonchi va e'tiborini qozondi. Quloq, tomoq, burun kasalliklarining kelib chiqishi asosan loqaydlik oqibati bo'lib, bu kabi xastaliklar shamollash va uni vaqtida davolamaslikdan kelib chiqadi. Ayniqsa, o'tkir respirator kasalliklarini oyoqda o'tkazib yuborgan odamda otolaringologik kasalliklar tez rivojlanadi. Gaymarit, o'rta quloqning yallig'lanishi, xalqum kasalliklardan azob chekayotgan bemorlarning ko'pligi ham shundan. Shifokorning huzuriga asosan quloq, tomoq, burun kasalliklarining asoratlari tufayli qiynalayotgan bemorlar ko'proq kelishadi. Har bir bemorni sinchiklab tekshirish, muolaja choralarini qo'llash maqsadida u vaqtini ham, bilimini ham ayamaydi. Tobora rivojlanib borayotgan otolaringologiya sohasi yangiliklardan xabardor bo'lib borish, o'z ustida ishlash, o'qib izlanish esa uning eng sevimli mashg'uloti. Tibbiyot sohasida o'z tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib, xalq salomatlik yo'lida kamarbasta mehnat qilayotgan yosh va fidoi shifokor G'ayrat Tojiboyev singari barcha jonkuyar salomatlik posbonlarini tibbiyot xodimlari kuni munosabati bilan tabriklaymiz. El-yurt salomatligi yo'lida aslo charchamang aziz shifokorlar. Amudaryo tumanining Olmazor mahallasida tuman ichki ishlar bo'limi mas'ullari tomonidan xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish tashkil etildi. Mahalla hududidagi 82 sonli maktabda bo'lib o'tgan ushbu yig'ilishda tuman ichki ishlar bo'limining xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektori Inobat O'rozmatova, tergov guruhi tergovchisi Dilafruz Sharipova hamda hududga mas'ul inspektor-psixolog, profilaktika inspektori, fuqarolar yig'inining xotin-qizlar faoli, mahalla faollari, maktab o'quvchi qizlari qatnashishdi. Yig'ilishda xotin-qizlar o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish, og'ir ijtimoiy ahvoldagi ayollarning muammolarini o'rganish, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ushbu muammolarni ijobiy hal etish borasida tuman ichki ishlar bo'limining profilaktika inspektorlari hamda xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektori tomonidan qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilib kelinayotganligi to'g'risida so'z yuritildi. Shuningdek, profilaktik hisobda turgan xotin-qizlar tomonidan qayta huquqbuzarlik va jinoyat sodir etilishining oldini olish borasida ham ular bilan doimiy ravishda profilaktik suhbatlar o'tkazilayotganligi, mehnat va turmush sharoitlarini yaxshilashga qaratilgan manzilli chora-tadbirlar belgilab olinib, muammolarning bartaraf etilishiga alohida ahamiyat qaratilayotganligi ta'kidlandi. Yig'ilish davomida joriy yilda tumanda yashovchi 23 nafar xotin-qizlar tomonidan 18 ta jinoyatlar sodir etilgan. Ular orasida firibgarlik, o'g'irlik, o'zlashtirish va rastrata, bezorilik, qo'shmachilik va fohishaxona saqlash, yengil tan jarohati yetkazish kabi turli jinoyatlar mavjudligi, shu qatorda xotin-qizlar bilan bog'liq 480 ta ma'muriy huquqbuzarliklar ham sodir etilgani to'g'risida ma'lumotlar berildi. Undan tashqari mahallalarda xonadonbay va fuqarobay ishlash tizimi tashkil qilingani, buning natijasida oilaviy zo'ravonlik va ta'zik qurboniga aylangan xotin-qizlar aniqlanib, har biri bilan psixologik profilaktik suhbatlar o'tkazilayotganligi, himoya orderlari bilan ta'minlash orqali ularning huquq va manfaatlari himoya qilinayotgani ham aytib o'tildi. Ta'kidlanganidek, tumanda ta'ziq va zo'ravonlikka uchragan 109 ta xotin-qizlarga himoya orderlari berilgan hamda tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan himoyaga olingan. Shunga qaramasdan himoya ostiga olingan xotin-qizlarga nisbatan qayta ta'ziq va zo'ravonlik sodir etish holatlari qayd qilingan va himoya orderlari talablari buzilgan. Ana shunday 3 ta holat bo'yicha huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. O'tgan davr mobaynida fuqarolar yig'inlari mas'ullari, tuman ichki ishlar bo'limining profilaktika inspektorlari va xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektori himoya orderi berilgan ayollar holidan muntazam ravishda xabar olib, doimiy profilaktik suhbatlar o'tkazishgan. Shuningdek, probatsiya guruhi hisobida turib, jazo muddatini o'tab kelayotgan xotin-qizlar bilan ham manzilli ishlar tashkil etilgan.
Tazyiq va zo'ravonlik holatiga uchragan xotin-qizlar tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlarning jabrlanuvchisi bo'lib qolishining oldini olish maqsadida bu bo'yicha yordam so'rab murojaat qilganlarga tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan himoya orderini berish ishlari yo'lga qo'yilgan.